Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, chorva qoramol ishqibozlari. 2 may hafta kuniga juma, hammanglarga juma ayyomi muborak bo'lsin. Biza Toshkent shahri Uchtepa tumanidamiz. Shu yerda mana bir gala gibridlarimiz bor, hurmatli obunachilar. Shularni video obzorini qilib berishiga harakat qilamiz. Videomiz yoqsa albatta like tugmasini ayamaysizlar. Sizlardan bitta iltimos qilinadigan narsa, bitta like, podpiska bo'lmagan bo'lsa podpiska qilib qo'yasizlar. Yor birodarlarga bo'lishib qo'yasizlar, mana gibrid qidirib yurgan aka ukalarga. Ichida bitta semental buqachamiz bor, 3 ta gibridimiz bor, hurmatli obunachilar. Va bitta Galstein frizimiz bor. Mana toza немецкий Galstein friz. Bu ham g'onajon, hurmatli obunachilar. Hop, mana shu bir chekkadan boshlay qolamiz, mashinasidan boshlaymiz. Bunimiz 4,5-5 oylik, hurmatli obunachilar. Buni onasi toza Galstein friz. Onalari mana shu 30 talik sigirni bolasi mana shu. Xalta qismlarini qaraylik bu jonivorda. Keyin mashalloh. Mana. Bo'g'oz sigirga o'xshaydi jonivor. Hop, bo'ylariga keladigan bo'lsa, buni bo'yi 1.5 plus, hurmatli obunachilar, yoshi 4,5-5 oylik. Mana original Galstein friz qidirib yurganlarga. Injig'i mana Galstein friz. Toza sut yo'nalishidagi onajon, hurmatli obunachilar. Hop, mana ikkinchimizi. Bunimizni mana semental buqacha, yoshi 5-6 oylik. Yedisi, ichtisi, tan joni sog'ligi, hamma narsasi joyida, xudo xolisi. Buni hurmatli obunachilar. Orqa qismlarini ko'rasizlar mana. Korobka jonivor, mana istagan tuyo. Mana ko'chatini qidirib yurgan aka ukalar. Mana kallalar, qo'lasi, g'izdimtirligi, mana hamma yog'i cho'tki joyida hammasi. Xo'p, buni bo'yiga keladigan bo'lsa, buni bo'yi 1.15 plus. Buni ham yedisi, ichtisi. Alaykum assalom, yaxshimisiz? Ishlaring yaxshimi? Tan joni sog'ligi, hamma narsasi joyida, hurmatli obunachilar. Mana. Hozir hammasini birma-bir ko'rsatamiz, narxlarini ham bir chekkadan aytib o'tamiz. Xo'p, mana uchinchimizi. Bunimiz gibrid. Xo'p, Galstein bilan semental seleksiya qilingan. Ona Galstein, semental urug' qo'yilgan. Yoshi 6 oylik, bo'yiga keladigan bo'lsa, bo'yi 1.15 plus. Buni ham hurmatli obunachilar, ham orqa qismlariga qaraydi. Mana gibrid boqqan aka ukalar bilishadi, bu gibrid qanaqa bo'lishini. Jonivor. Mana kallalarni ko'rasizlarmi? Sementaldan kam joyi yo'q kallalar. Turuvini qaranglar. Turuvni olibdi. Mana xaltali. Benuqson xudo xolisa mollarimizni. Xo'p, mana bunimiz 7,5 oylik buni yoshi. Bo'y bastilariga keladigan bo'lsa, bo'y basti 1.20 plus, hurmatli obunachilar. 1.20 dan baland, 1.20 ga ovurasizlar buni. 1.20 dan baland bo'y basti. Hozir buni ham xalta qismlarini ko'rsatamiz. Mana jonivor xaltalari. Mana. Bo'ylari shu 1.20 plus. Cho'zuvligiga e'tibor beringlar, mollar, hurmatli obunachilar. Mana. Benuqson xudo xolisi. Hamma mollarimizni yedisi, ichtisi, tan joni sog'ligiga 100% javob beramiz. Kelib bemalol tekshirib olsanglar bo'ladi. Xo'p, mana 5-inchimizi bu 1 yoshdan o'tgan. Bu ham gibrid, semental bilan seleksiya qilingan, hurmatli obunachilar. Mana bunimizni hozir 2 oylik bo'g'ozligiga garantiya. Aniq taniq 2 oyligi tekshirtirildi bu. Bunga semental Semental qo'yilgan. Xudo xolasa semental tushib bersa jek bo'ladi. Buni bo'y bastlariga keladigan bo'lsa, bo'y bastlari 1.35 plus buniki. Orqalarini ko'rasizlarmi? Mashalloh. Korobkani ko'rasizlarmi? Bichimmi? Evet, to'g'ri ko'rasizlar. Hammasi bir-biridan o'tadi. Evet, injiqlari mollar. Eng qiziq tomoni mana tanlov bor-da. Galstein deysizmi, semental deysizmi, gibrid deysizmi, hammasidan bor. Mana kim qaysinisiga qiziqsa, donalab ham soturamiz, optimiga ham soturamiz buni, hurmatli obunachilar. Xo'p, mana shu Galstein frizimizning narxiga keladigan bo'lsa, bu 13 million so'm kami bor, hurmatli obunachilar, 13 million kami bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Bularning hammasini vaksinalari qilib qo'yilgan, hamma narsasini qilib qo'ydi bular. Olib borasizlar, vitaminini berib boqaverasizlar. Xo'p, buqachamizga keladigan bo'lsa, buqachamiz 26,5 million so'm kami bor, hurmatli obunachilar. 26,5 kami bor. Mana semental buqachamizga 26,5 million so'm kami bor, hurmatli obunachilar. Xo'p, mana bu gibridimizga keladigan bo'lsa, bu gibridimizni 17 million so'm kami bor. Bunisiga keladigan bo'lsa, 22 million so'm kami bor, hurmatli obunachilar. Ikkita gibridimizni bir joyda olaman degan aka-ukalarga 37 million so'm kami bor. Mana bu bo'g'ozimizda 34 million so'm so'rog'imiz bunga, hurmatli obunachilar, 34 million so'm kami bor. Etilayotgan summada dastavkasi ichida 12 ta viloyatga. Dastavkadan muammo yo'q. Любой tochkaga dastavka qilib bera olamiz. O'zbekistonning любой tochkasiga. Mana qiziqqanlar aloqaga chiqaveringlar. Narxlarni kelishamiz. Qo'ldan kelgancha syomka qildik. Ozgina kam ko'zlari bo'lsa rozi bo'lasizlar. Qo'ldan kelgancha yorib beryapmiz. Kelib yana живой ko'rganinglarga yetmaydi. Bemalol kelib tekshirib olasizlar, yedisa, ichsa, tan joni sog'liklarini. Telefon nomerlari описаниеda bor, aloqaga chiqaverasizlar. Hammaga rahmat. Qiziqqanlar aloqaga chiqaveringlar.